Xo'p, 1.450.000 depozit, buni biz taxminan $100 atrofida deb olsak bo'ladi. Xo'p, men bir vinda где-то bir 3 yoki 4 hafta davomida $10.000 gacha ko'tarishga harakat qilaman. Xoh Gamis o'yini bo'lsin, xoh kazino o'yini bo'lsin, bugun chellenjimizning birinchi qismi. Xo'p, biz Lucky Jet o'yinidan boshlaymiz. Har ikkalasiga 100.000 so'mdan stavka qilyapman jigarlar. Albatta, video oxirida demo deb negativ yozuvchilar uchun ham alohida yana sovg'am bor. Xo'p, har ikkalasiga do'stlar 100.000 so'mdan stavka qilyapman. Juda ham katta risk qilib o'ynayapman, tushunib o'tiribman, lekin men bu o'yinni bugun ko'rayotganim yo'q. Buni vaziyatdan o'rganib chiqdim. Video boshlashdan oldin yaxshigina zo'r vaziyat bo'lgan. Endi hozir 1-2 mayda chuyda kayfsen berganim, lekin nechivo. Xo'p do'stlar, hozir 1 million so'm stavka qilib ko'ryapman, pastiga esa 100.000 so'm. Chunki bitta normal kayfsen bergan izidan yana bitta yaxshiroq kayfsen berish ehtimoli bor, yo'q emas. Xo'p, mana salkam bir olmish kayfsenni oldik. Xo'p, pastga uchib ketdi. Nimaga pastga ham do'stlar stavka qilib buni olishni bosmayapman? Chunki pastga stavka qilganim normalroq, kattaroq kayfsenga borganda men o'shanda olishga harakat qilaman. Agar 2 kayfsenda, 3 kayfsenda oladigan bo'lsam, bizning foydamiz 0 ga teng bo'ladi. Xo'p, yana har ikkalasiga 100.000 so'mdan stavka qilganmiz. Davay. Do'stlar, bugungi videoda maksimalni ko'tarishga harakat qilib ko'raman. Где-то maqsadim 10 millionga yaqin bo'ladi ko'tara olsam. Xo'p, pas uchib ketdi, tepa avtomatik 2 kayfsenda pulimizni qaytarib oldi. Bu yaxshi. Demak, bizda minus yo'q. Pastda 1.800.000 tutgan kim bo'lsa, normal. Xo'p, davay, ozgina bitta, ozgina. Bu avtomatik olindi mana 2 kayfsenda. Do'stlar, ana shu hafta chiqarishni ham qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Do'stlar, Lucky Jet o'yiniga kuniga 100.000 so'mdan 200.000 so'm yutqazmasdan topsa bo'ladigan strategiya bor. Agar shu video rolik 15 ta like yig'sa, shu strategiyani chiqaraman Lucky Jet o'yini uchun. Где-то depozitingiz 500.000 so'm bo'lishi kerak. Kuniga 200.000, 100.000 so'm yutqazmasdan pribilni foyda qilib borsangiz bo'ladigan strategiya bor jigarlar. Xo'p, tepa 2 million so'm normali, 1 million so'm stavka qilib o'rgandim. Avtomatik 2 kayfsenda oldi, pas 100.000 so'm tikkanim, 450.000 so'mda uchib ketdi. Mayli, nechivo. Xo'p, biz hozir 1 million so'm sof foydadamiz. Xo'p, pastga 1 million, tepaga esa 100.000 so'm stavka bo'lib qoldi. Adashib ketdim do'stlar, ochig'i. Tepaga 1 million so'm, pastga 100.000 so'm tikmoqchi edim, lekin adashib ketdim, mayli. Xo'p, bu yerda hozir uchib ketdi. Ana endi tepaga 100.000 so'm, pastga 1 million so'm. Yana bitta stavka, faqat hafta olishni o'chirib qo'ydim do'stlar. Hozir 1 million so'mni где-то bir 3 kayfsentlar agar uchsa olishimga harakat qilaman, chunki 2 kayfsent уже bizga kerak emas. Davay, ozgina davay. Yaxshi, 3 kayfsent bor. Davay, 4, 5. Bitta 5 kayfsentni olamiz. Bo'ldi, olamiz. Xo'p, tepaga tegmay turamiz. Iloji boricha 10 kayfsentlar berib qolsa, olsak bo'ladi. Biling, mayli. 8 kayfsent uchib ketdi. Xo'p do'stlar, video cho'zilib ketyapti menimcha. Hozir har ikkalasiga 100.000 so'mdan stavka qilib, 6 million so'm qilib, bugungi videoni yakunlasak ham bo'ladi. Xo'p, где-то bir 3 kayfsentdan olsak ham 1 million so'm yana 6 million so'm bo'lib qolar ekan. Keyingi video rolikda yana do konca ko'tarishga harakat qilamiz. Bo'ladi, shu yerda olamiz. Xo'p, yaxshi. Qancha? 6 million so'mdan o'tdimi balans? Normal uchdi, lekin 6 million 75 ming so'm. Xo'p jigarlar, menimcha zakonni bo'ldi. Chunki где-то bir 4,5 million so'm biza foydadamiz, lekin mana bu yerda normal kayfsent berdi. Mayli, nechivo. Xo'p, hozir jigarlar ozgina videoni pauza qilaman. Hozir men sizlarga pul chiqarishni ko'rsatib beraman. Albatta, Lucky Jet o'yini bir vinda do'stlar. Xo'p, mana bu yerdan do'stlar bemalol pul chiqarib olsam bo'ladi. Agar demo hisob bo'lgan edi, pul chiqarish degan bo'limi yopiq bo'lar edi jigarlar. Shuning uchun videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimda silkasi bor o'yinni.